Assalomu alaykum Sopol milliy UZIB obunachilari va kuzatuvchilari. Bizni 2022-yildan beri opamiz kuzatishyapti ekan. Mana o'zlari kelib seximizga mana shu naborni o'zlari tanlashdi, hozir chiroyli qilib terdik. O'zlarining ikki og'iz fikrlarini bilamiz. Xudo xolisa Toshkentdan ataylab kelishibdi. Mana. Assalomu alaykum azizlar. Rostdan ham 2022-yildan beri kuzatardim. Yaxshi niyat qilgan ekanman, har doim yozardim amma zakaz so'rab, lekin mana Alloh nasib qilgan ekan, o'zim kelib, ko'rib, texni o'zini ham ko'rdim va o'zimga yoqqan naborni oldim. Как раз Ramazondan oldin uyga oyijonimlar uchun juda ham zo'r sovg'a bo'ldi. Instagramda ham obunachilar ko'payishini tilab qolaman. Men yana kelaman, xudo xolisa. Bu boshlanishi. Birinchi ochiritda biz sifatga e'tibor beramiz. Mana o'zlari ko'rib, guvoh bo'lishdi. Xudo xolisa bu naborimizni olishgandan keyin ancha yil xizmat qiladi inshaalloh. Go'zal bo'ldi. Narx juda ham arzon. Narx juda ham arzon va mana bunaqa podarkalar ham qo'shib berar ekan. Kelinglar. Xizmatdamiz.